Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli tumandoshlar. Mana kunlar isib, qurilish mavsumi boshlandi. Biz sizlarga gazoblok tayyor holatda yetkazib berish xizmatini, sifatli bo'lgan gazobloklarimizni taqdim etamiz. Oh, I'm diving in so deep. Oh. Hurmatli obunachilarimiz, sizlarga sifatli bo'lgan gazobloklar kerakmi? Issiq sovuqni o'zida ushlab turuvchi gazobloklar aynan Uzun tumanida. Gazobloklarning ikki xil turi mavjud: uy uchun va перегородка uchun. Gazobloklarimizni qulayliklariga keladigan bo'lsak, issiq sovuqni o'tkazmaydi, shovqinni o'tkazmaydi. Eng asosiysi, shkaturkasiz bemalol malyar ishlarini qilsa bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu gazobloklarimizning размер iga keladigan bo'lsak, uzunasi 60, balandligi 30, eni esa 20. Перегородка qismi gazobloklarimiz esa xuddi shu размер da, lekin 10 ga 30 deb aytilmoqda. Gazobloklarimizning narxiga keladigan bo'lsak, 18 ming so'mdan, перегородка qismi esa 10 ming so'mdan оптом narxda, bundan ham arzon qilib beramiz deb aytilmoqda. Biz pastda nomerlar qoldirib o'tamiz. Ushbu nomerlarimiz orqali bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Bundan tashqari, biz gazobloklarni cheklanmagan miqdorda sizlarga yetkazib beramiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Uzun tumani, Xalq bankidan o'tgandan keyin aka-ukalar somsasida oldida joylashgan. Kommunizmdan kelganda esa prezdan o'tganda gazoblok ishlab chiqaruvchi seximizga barchalaringizni taklif qilib qolamiz. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Ushbu videolarimizni boshqa kanallarga tashlab qo'yingizlar. Xayr, sog' salomat bo'lingizlar.